Endi Toshkent shahrida yashovchi offlayn kurs so'ragan qizlarimiz, yanvar oyiga katta chegirma berganmiz offlayn kurslarimizga, ya'ni yanvar oyiga yangi guruhga qo'shilsangiz, kurs bitirgunizcha oyma-oy chegirmada to'laysiz. Keyingi поток mayda ochiladi, mayda bunaqa narx bo'lmaydi, qizlar. Shuning uchun bizada 10dan 12gacha bo'lgan smenamizda faqat bir donagina joyimiz qoldi. Bitta guruhga unaqa 10ta 15talab o'quvchi olmaymiz, sakkizta, to'qqizta olamiz, ya'ni darslar sifatli bo'lishi uchun. Успеть qilmadimmi qo'shilishga offlayn kursga degan qizlarimiz, ism, familiya, telefon nomer qoldirib qo'yinglar. Orada kimdir sababli bo'lib qolsa, o'shalarni o'rniga сразу chaqirib yuboramiz. Bilib bo'lmaydi, kimdir rizqi qo'shilgan. Noldan to prof darajagacha o'rganmoqchi bo'lsangiz, 4 oy davomida обязательно yozilib olinglar. Hamma sharoitlar bor и amaliyot ham qilamizmi degan qizlarimiz, amaliyot mana shu yerda bo'ladi. Tikuv mashinka, overlok, hamma sharoit yetarli. Avval nazariy darsni olasiz, keyin amaliyot qilasiz. Eski darsni yaxshi o'zlashtirganingizdan keyin yangi darsga o'tamiz и vazifalar ham ko'p beriladi.